Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Loyihasi kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor reklama asosida bo'ladi. Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan, mana ko'chadan ko'rinishi, atrofdagi uylar 700 tu maydonga ega bo'lgan uy joy. Hovlida 2 ta imorat tushgan. Ko'chani nomi Kattasoy 21-chi uy. Demek bu aslında bir bino, 3-4 uyli, podval, 1-ci ve 2-ci kavat. Bu joyda 5 xona bilan 2 ta sanuzeli var. Binonun umumiy kvadraturasi 400 kvadrat metr. Va bu joyda yani 2 ta xona joylashgan, bittasi zal, 6x6.5 razmeri ve xuddi shu razmerda spalniy komnata. Alohida ichida o'zini sanuzeli bilan. Hozir video davomida bu joylarni ham ko'rsatamiz. Va bu bir qavatli imoratda tegi ham butunlay podvol. Imoratning orqa tarafida letniy kuxniya va hojatxona joylashgan. Shu joylarni ham ko'rsatamiz mana. Bu joyda demak, letniy kuxniya joylashgan. Va hojatxona. Bu joylar ham uyga podvol qismiga tushsa bo'ladi va imoratga kirish uchun eshik qoldirilgan. Bu joyda oshxona joylashgan, kattagina oshxona, tapchalar qo'yilgan. Haqiqiy o'zbekona uy, juda ham mustahkam qurilgan, pishgan g'ishdan padushkalari bilan. Uy egalari yaxshi niyatda o'zligi uchun mustahkam qilib qurishgan. Bu joyda xonalar joylashish tartibi zal, spalniy komnata ve sanuzel. Zallar razmeri uzun nesige 8 metr ve enige 5 metr tashkil qiladi. Umumiy kvadraturası 40 kvadrat metr. Patalok balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joyda birinchi qavatda joylashgan yotoqxona. Har bitta xonada shu ko'rib turganingizdagi kamin joylashgan, gazovi va yana alohida atapitilni sistemasi bor. Radiatorlar o'rnatilgan. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, birinchi qavatda joylashgan yotoqxona va sanuzel bo'ldi. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 3 ta spalniy komnata bor. Xonalar joylashish tartibi 2 ta xona chap tarafda, to'g'rida sanuzel. Va o'ng tarafda zal joylashgan.
bu joyda yana bitta spalniya komnata. İkinci kavattaki üçüncü hane. Hanelerin özüyle kurtursalı katta katta çıkıyor. Ne olacaktı? Balkon gibi çıksa bu lerin joyu var. Hanedan gelir bu joyu. Zimdi satıcı modelleşken. Demek ikinci kavatta bitti zal ve ikide spalniya komnata bo'ldi. Bitti sanuzel bilan ve bu imoratni tagi aytib o'tgandek butunlay podvol, kattagina podvol. Suvdan chiqmagan, shu sababli hozir bu joylarni ko'rsatmayman. Va endi mana bir qavatli İmoratda ichiga kiramiz. İkkala xonani tegida ham podvoli var. Bittasi issiq podvol ve bittasi xolodniy komnataga mo'ljallangan, ya'ni konservatsiyada saqlanadigan podvol. Bu joyda mana 6G 6.5 razmerli zal. Demek bu joy Yunusobod tumani Hasanboyda joylashgan. Kattasoy ko'chasi 21-chi xonadon. Reklama asosida oberdik video obzorini. Xonadon egasini telefon raqamini yozib qo'yamiz. Uyga qiziqirganlar bo'lsa, bemalol shu raqamga murojaat qilishingiz mumkin.